Tavba, hamma shokda atrofda. Vau, tavba, qancha bo'lmasa hamma ko'zlar manda. Har kuni rasmga tushaman, chunki man juda sevaman, juda sevaman, juda, juda sevaman. Maholisizdan tushunmayman. Rostmi, hammasi tuman. Kayfiyat qochirar endigi tumba. Shundoq qobilyating bor senga ma'lumi. Bitta oldinda rasmga tushsam mumkinmi? Qancha vaqt saldi ichirding buni. Babering ko'taradi atrofda mavzuni. Orzu qildim yozdi tug'ilgan kuni, chunki bu sohani kutdim bir umr. Mani eshit, hayron bo'lma. Oldinga kelsam, o'ylamasdan degan nima? Isming nima va orqangni nomi? Bunaqa narsa bo'lishga ruxsating bormi? Bilmaganga olib ketasan nima, nima? Unda tashlamasang bu rasmni, maylimi? Sanga yoqadi u qarashlar, aldama. Boshida shu rejang edi, sani bilaman. Yoqadi, yoqadi manga qimirlashi. Yoqadi tani hammadan ajralishi. Yoqadi musiqaga sekin liqillashi. Bilasan, sensalar sirda titrashi. Qondirish uchun zamonaviy talabni. Kullatasan insta, ishirasan labni. Bilasan, yoqadi manga yig'ishdagi gapni. Stolga bugun o'tirdim bilish uchun ta'mni. Rostmi, hammasi tuman. Kayfiyat qochirar endigi tumba. Shundoq qobilyating bor senga ma'lumi. Bitta oldinda rasmga tushsam mumkinmi? Qancha vaqt saldi ichirding buni. Babering ko'taradi atrofda mavzuni. Orzu qildim yozdi tug'ilgan kuni, chunki bu sohani kutdim bir umr. Ey gul badan, ilhom berar qo'llu tana. Amper ko'pdir xuddi pana. Bunaqa soyada yotishni istar hamma. Zalda ishlasang oyog'im man bilan. Tor kiyib, iltimos, mani qiynama. Hech nima yemay etasan, ozima. Faqat sal yog' qolsa ham ozgina. Yoqadi, yoqadi manga sekin silashi. Yoqadi bunaqa narsalarni o'lashi. Yoqadi tor jinsilarga sig'mashi. Yeah. O'zim sani o'zbek qardashi. Yeah. Ko'rib sani xayollarim ketdi. Mani majbur qildi hozir yozishga bu rapni. Kelma, chunki charaqlash vaqti kepti. Vampirini ketsam desa, o'shani yebdi. Rostmi, hammasi tuman. Kayfiyat qochirar endigi dumba. Shundoq qobilyating bor senga ma'lumi. Bitta oldinda rasmga tushsam mumkinmi? Qancha vaqt saldi ichirding buni. Babering ko'taradi atrofda mavzuni. Orzu qildim yozdi tug'ilgan kuni, chunki bu sohani kutdim bir umr. Tavba, hamma shokda atrofda. Vau, tavba, qancha bo'lmasa hamma ko'zlar manda. Har kuni rasmga tushaman, chunki man juda sevaman, juda sevaman, juda, juda sevaman. Maholisizdan tushunmayman. Rostmi, hammasi tuman. Kayfiyat qochirar endigi tumba. Shundoq qobilyating bor senga ma'lumi. Bitta oldinda rasmga tushsam mumkinmi? Qancha vaqt saldi ichirding buni. Babering ko'taradi atrofda mavzuni. Orzu qildim yozdi tug'ilgan kuni, chunki bu sohani kutdim bir umr. Mani eshit, hayron bo'lma. Oldinga kelsam, o'ylamasdan degan nima? Isming nima va orqangni nomi? Bunaqa narsa bo'lishga ruxsating bormi? Bilmaganga olib ketasan nima, nima? Unda tashlamasang bu rasmni, maylimi? Sanga yoqadi u qarashlar, aldama. Boshida shu rejang edi, sani bilaman. Yoqadi, yoqadi manga qimirlashi. Yoqadi tani hammadan ajralishi. Yoqadi musiqaga sekin liqillashi. Bilasan, sensalar sirda titrashi. Qondirish uchun zamonaviy talabni. Kullatasan insta, ishirasan labni. Bilasan, yoqadi manga yig'ishdagi gapni. Stolga bugun o'tirdim bilish uchun ta'mni. Rostmi, hammasi tuman. Kayfiyat qochirar endigi dumba. Shundoq qobilyating bor senga ma'lumi. Bitta oldinda rasmga tushsam mumkinmi? Qancha vaqt saldi ichirding buni. Babering ko'taradi atrofda mavzuni. Orzu qildim yozdi tug'ilgan kuni, chunki bu sohani kutdim bir umr. Ey gul badan, ilhom berar qo'llu tana. Amper ko'pdir xuddi pana. Bunaqa soyada yotishni istar hamma. Zalda ishlasang oyog'im man bilan. Tor kiyib, iltimos, mani qiynama. Hech nima yemay etasan, ozima. Faqat sal yog' qolsa ham ozgina. Yoqadi, yoqadi manga sekin silashi. Yoqadi bunaqa narsalarni o'lashi. Yoqadi tor jinsilarga sig'mashi. Yeah. O'zim sani o'zbek qardashi. Yeah. Ko'rib sani xayollarim ketdi. Mani majbur qildi hozir yozishga bu rapni. Kelma, chunki charaqlash vaqti kepti. Vampirini ketsam desa, o'shani yebdi. Rostmi, hammasi tuman. Kayfiyat qochirar endigi dumba. Shundoq qobilyating bor senga ma'lumi. Bitta oldinda rasmga tushsam mumkinmi? Qancha vaqt saldi ichirding buni. Babering ko'taradi atrofda mavzuni. Orzu qildim yozdi tug'ilgan kuni, chunki bu sohani kutdim bir umr.